Bizning homiyimiz bo'ling va sizning loyihalaringiz bizning videolarda paydo bo'ladi. Diqqat! Bu video material faqat ko'ngil ochish uchun mo'ljallangan. Biz kimnidir yoki nimanidir haqorat qilmoqchi emasmiz. O'zbek tilidagi animatsiya va dublyaj muallifi hech kimni yoki hech narsani targ'ib qilmaydi. Bu shunchaki animatsiya. Ushbu video boshlanishidan oldin kanalga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, o'z layklaringizni ham bosing. Bu siz uchun qiyin emas-ku. Biz uchun esa yoqimli. Barchangizga maroqli tomosha tilaymiz. Ana tezroq menga qishloq kerak. Ketdik. Hammangiz menikisiz. Qo'y, meni eshiting. Endi hammangiz men uchun ishlaysiz. Oh, demak yaxshilikcha ko'nmadingiz. Mayli, mendan sizlarga katta narsa. Men mana shu richagni bosaman yoki menga xizmat qilasiz. Rasvo, judayam rasvo. O, yana bitta qishloq. Ana tezroq menga resurslarni keltiring. Biz Minecraftda dunyo rekordini qo'yamiz. O, yigitlaringizni ishlatsam bo'ladimi? Yaxshi, shunday davom eting. Qani ketdik. Aha, biz olmoslarni taxlayapmiz. Wow, jin ursin, bo'ldi. Bizga boshqa olmoslar kerak emas. Jin ursin, to'g'risini aytsam, bu kerak emas. Nima? Hoy, nimaga shoshilyapsan? Biz Netherga borishimiz kerak. Kelinglar, lavali basseyn topamiz. Kimda chelak va suv bor? O, yo, qani tezroq portalni yasaymiz. Bu yomon reja edi. Oxirgi ish qoldi. Kelinglar, bitta blokni qo'yamiz va Братан, тупой misan? O, xudoyim. O'ylashimcha shu yerda qolganing yaxshi. Qani ketdik, ketdik, ketdik. Oy, to'xtang, biz bir joyga tiqilib qoldik. Oy, bizga seni yordaming kerak. Jin ursin, juda ham og'ir emasmikan? O, jin ursin, do'stim, nimaga yuzing bunaqa? Xuddi bor kuching bilan harakat qilyapsan. Au, yo'q. Mayli, kelinglar shunchaki quramiz. Hey, parkur. O, xudoyim, yo'q. Cho'chqalarga tegmang. Hoy, agar unga tegmasang, u senga xavf tug'dirmaydi. Oh, u buni ataylabdan qilyapti. Bro, bu ish bermaydi. Oh! Jin ursin. Oh, yana bitta qal'a. Oh, skeletlar. O'zim hal qilaman. Hoy, akalar, shunday qilsam bo'ladi. Hammasi joyida, ular rozi. Shu yerda tunab qolamiz. Hoy, mana buni olamiz. Menimcha shu yetarli. Yaxshi, biz deyarli Krayning ko'zidamiz. Yaxshi, kim Enderman bilan jang qilmoqchi? Ana ketdi, yo, jin ursin, biz juda ham ko'p vaqt yo'qotibmiz. Mayli, men nima qilishimizni bilaman. Vaqt mashinasi. Redstone bo'ylab yuramiz. Uzoqroq turing, muhim redstone. O, men ko'rishni xohlayman. Jin ursin. Ha, uni ishga tushir. Voy, dunyo. Wow! Qayerdaman? Bizga qishloq kerak. Qani ketdik? Yo'q, u meni payqamadi. Men mana shu richagni bosaman yoki menga xizmat qilasiz. Qani ketdik. Bizga ko'p resurslar kerak. Yo, bu nimasi? Vaqt bo'ldi. Qani tezroq, tezroq ketdik. O, bu piramida. Pastda oltin olma bor. O, ajoyib. O, o'sha yigit qaytib kelibdi. Пошёл нахуй. O, ajoyib, shu yerdan qazishni boshlaymiz. O, biz shoshilishimiz kerak, biz portalni topishimiz kerak. O, ajoyib. Qani ketdik, hammangiz tayyormisiz? Iltimos, uni qaytaring. Nima qilishim kerak? Shunchaki menga portal blokini ber. Ha, axir boshqa imkoniyating bor-ku. Hoy, nima qilishni bilasan? Ha, mana shunday. Tayyormisiz? Chuvak, qo'rqishni bas qil, borib shunchaki jang qil. O, jin ursin. Bolalar, nima qilyapsizlar? Братан, hozir vaqt emas. O, bu bizning oxirgi imkoniyatimiz. Hammangiz tayyormisiz? Oh, ha, uni bu yerga olib kelamiz. U qimirlamayotganiga ishonch hosil qiling. Mayli, endi uni ushlab turing. Qani ketdik! Bu dunyo rekordi! Yigitlar, endi dam olishingizga ruxsat beraman. Voy, бля.